bismillahi rohmani rohim assalomu alaykum hurmatli ko'rarmanlar haftalik muhim xabarlar programmasini qarshi anabdulloh Men ko'rarmanlarimiz bugun Qadrli ming bugun 2023 yil 1 yanvar yakshanba Har yakshanba kuni atdeganda bir hafta jarayonida bo'lib o'tgan eng muhim xabarlarni i sharq turkistonga aloqador aloqadar bo'lsinyi xalqaradiki muhim xabarlarni qisqa anali shaklda sunib bugun albatta bu, e, programmamizni boshlashdan burun 2022. ming yigirma ikkinchi yilni qayg'uri bilan xushyolliqi bilan nurg'un e, bizni vatnimizga aloqador chinchliq e, e, valilar bilan tugatgan bo'ldik inshaalloh bu yangi bir yilnin bir, birinchi kunida turyapmiz

və yenə Xitay köp xil ormiya qismlərini uruş təyarlığı səfərvar etdiyi mövzulu xəbərimiz oldu. Və Amerika Avam Palatasında TikTok işiltiş çəkləndi mövzulu xəbərimiz. Şunaqla Şimali Karolina ştatı hökuməti bu günlərdə TikTok-un işiltiləş əhvalını təqdirdi mövzulu xəbərimiz. Və yenə hər qəyz dövlətlərdə Xitaylılar üçün sınaq və karantin qılış tədbirlərini E, küçük etvat kalıcı tedbirlerini yolu koyalık haberimiz oldu. Şu Tayvan mecburi her bir hizmet müddetini uzart kallakını ilan kıldı mazulu haberimiz ve yine çoğu şöyle uygulamanın hukukunu kurduşumuz hatayını bir aram kılmakta mevzuluk, haberlerimiz e, huzurun adı oldu. Onda kısa birinci haberimizden başla başlayıp kesek. Birinci haberimiz hatayda virüs yokmuş şiddet bilen küçük mektem mazulu haberimiz. qadirlilə kördülərmiz əlbəttə ötkən həftədimə nəhayət ciddi gün tərtibdi. Xitayda hazır şiddət bilən hər küllük səniqdə elan qılmayatdığı ilə nəhayət şiddətlik milyonlar çıxdayının yuqumlu atqanlığa ölgənlərinə münasib çox ikəndigi hər xın xəbərət vasitələrdə köpləb tilgənətdi. Məşununğa alaqıdır bir xəbərimiz bu xəbərdə bu şiddət bilən yəmirğan Xitay virusunkinə shanxayga yaqin sanoat shahri bo'lgan jejonda kundulik yangi yuqumlangochlardan bir milliondan ashib ketgan tasavvur qilaylikki bir jejonniki bir faqat bir o'lkaniki masalan shanayi sanoat shahri shundaqla yarlik amaldorlar bu sanni bir necha kun ichida bir qancha hasi kp shundaqib to'qqiz millionni posii bir kunda besh yuz o'ttiz ming kishini yuqumlananliq xitoy rejimini salliq ma'lumotlarda yuqumnin shu mshundoq shiddat bilan o'rilishiga qaramay hech qandaq e'lon qilmayyotganlii va o'lganlarning sonimi e'lon qilmayyotganligi hammamizga ma'lum axborotlarda albatta bugun birdamliga bununga jiddiy e'tiroz bildiryaptidi e'lon qilmaganligiga xitoy hech qanaqa o'rtoqlashmaganligi uchun e, axborotga xitoy shundoqla e, o'tgan bir necha hafta ichida shu endi buningi bu shaklda shiddat bilan eshib ketishi hammamizga ma'lum yigirma to'rtinchi noyabrniki urumchidiki o't pojiasi o't pojiasidan keyin butun xitoyga yomirgan bu shiddatlik namoyishlar sababdan xitoy orqaga chekinib bu qattiq qamal qilish siyosatini bo'shatgan bir ahlam ech ilan hozir hammani hech bur e, narsani e'lon qilmaydigan yuqumlansimachati g'o'lmaydigan sheklda qiliyati xito ham bu e, nima uchun bu shaklda e'lon qilmaydi degan vaqtida chunki xitoy rejimi shu uch yil jarayonniki qattiq qamal qilish siyosatida mag'lub bo'lgan o'zini tamoman mag'lub bo'lganligini bildirmaslik uchun ya'ni mag'lub bo'lgan holatda ko'rinmaslik uchun chunki e'lon qilsa kuniga millionlarcha xitoyniki yuqumlanyotganligi o'lyotganligini e'lon qilishga majbur bo'lib qoldi shu o'zini mag'lubiyatini ko'rsatmaslik uchun buni e'lon qilishni cheklayodi degan analizlar bo'loi biz doktor arkin akrom bilansuhbat qilan vaqtida uni endi xitoy navbati dunyodaki xitoy virusi an shiddatli ko'payyotgan an ko'p yuz berayotgan davlatlarni biri bo'lib qoldi hozir mushu shaklda ham masalanga

Әркіз, biz bu dirdi budeb lekin xitoy numusizda bu ma'lumotni tamoman yushirib ma shu yigirma kunda faqat oltmish ming atrofida yuqumlang'ichi borligini e'lon qilgan xitoy demak mushu darajada qo'rqinch yo'q ammo xitoyning mshu sonliq ma'lumoti shunchali tovan o'lganlarnikini e'lon qilganlarnikini lekin xitoydan kelyotgan shua suratlar mayli doktorxonnii bo'lsin o'lganlarni suratlari bo'lsin naq maydonda berilgan xabarlar bo'lsin xitoynidal aksicha bir menzilini şekillendirip atkallık için ciddi bununla nurgun devletle Azerbiyada e, bununla karşı tedbir edilip atıdı ve şunlarla bunun için köpüp gitişinin sebebini mi bazı analizçiler Hıhtay'da özdün başka kerek gelmeydü, şu Sinovac vaksinistin başka çat elindeki vaksinlerini bir öntek bulsun bulanı işledik ki ruhsat sebeptin mi bunun naiti küçülük bir şekilde e, yamra kallakını bildirişmekte. Hoşçakalın bir haber meskiyasak. <coughs> Biden'ın Tayvan'a her bir yardım bir iş kanununu imzalışı Xtay'ına kattık. Sarasını saldı mazulü haberimiz. Kadirli körmelerimiz, elbette bu mesele Tayvan meselesi. Her haftada, haftada kündülük haberlerimiz ama devamlı kündülük de çıkıp duruyordu. Bir yerdeki münasifetlerine ait ciddi şekilde münasifetlerine ait. Amerika Avazı'nın haberde verildi bu haber. Biden'ın ki bu

qartdığın emas, əlbəttə çünki onlar köpüdə xəbərnə axırda vermiş 858 milyard dollarlıq ümumi çıxım nöqteyəsində çıxı Tayvanga aldığımız ki 5 ildə 5 milyard dollar yerdən birdanlıq ibarət, 10 milyard Amerika dollar yerdən birdanlıq haqqında nimboğallığı üçün, məzmun boğallığı üçün bunun qarşı tıq narazılıq bildirdi Xitay. xitoy tashqi ishlar ministrligi shanba kuni bayonot e'lon qilib bu qonunni imzolanishiga qattiq norozi ekanligini va qat'iy qarishturai bildirdi va uni xitoyni ichki ishlariga haliqancha oralashganlik va iyg'ir siyosiy ig'vogarchilik ekanligini bildirdi xitoy amdi garchi hammamizga ma'lum xitoy qirq to'qqizinchi yili o'zini hokimiyatini qurgan bilan tayvanda bu demokratik cumhuriyet kurumuz diyorlar. Tayvan'da hazır geçe ayrım bir hakimiyet yürgüsüp kilo atıdı. Hıhtay itirap kılmaydı. ayrılmaz bir kısmı bütün dünyaya şunu tanıp bir Hıhtay siyasetini yürgüsümüz. hatta ki Tayvan'ın el hazır bu. Eğer bir e, vaziyetle küşünlük yetişimi eğer de kerek bulsa, zürür biz korallık halette bulsun mu çokum el işini vazgeçmemiz bu davlatlarni tayvan bo'lsa bizningki yuqoridagi sayyoman tayvan prezidenti tayvan xalqiningki irodasini boshqa bir bugungi xitoy kommunistlar emas balki tayvan o'zining kalgusini faqat yigirma uch million tayvan belgilaydi puhrosi belgilaydia deb ta'kidlab kelyoadim avan palatasining raisi nasi pilosimi ziyoratidan keyin texinbak jiddiylashgan bu vaziyat hammamizga ma'lum

Ee, ve bu fakat bu katın Biden imzalayan kanunun açıda bu şu 5 e, yıl içinde 10 milyar Amerika dolar kıymetindeki her bir yardımdan başka 2 milyar dolar her bir kariz bilen temin edildiğinde hem de Tayvan'a koral tip bir iş bazı kuşlarını tizletiş gerekli hakkında mezmullar bu başka bununla Hıhtay hı, ciddi şekilde e, bildirip yeri hem de. Hoş. En bir haberimiz gelsek, Hıhtay köp hıl armiya kısımlarını uruş tayarlıqı sepere var kıl diye mevzulu Yukarıdaki Yukurduki haberimiz gibi bir haber elbette bu. Yani bu şu kıtımlık Biden'ın şu e, ıı, karşı heyvüke üstü otu dağımdı bir şekilde Hıhtay. Ee, ve bu Hıhtay'nın yani, ıı, şarkı kısım uruş rayonu, Tayvan atırabildeki deniz, hava tabelikide köp hıl armiya kısımlarını urush tayyorliqi bo'yicha birlashma mudobiya charlash va o't kuchi bilan zarb berish maneveri o'inlashd endi bu qaror baydennin shu imzosini yo'lga qo imzo qo'ygandan keyin ham bu shaklda kuchlik bir manever o'tkazish qarorini chiqarid yigirma oltinchi dekabrdaki berilgan xabar xitoy xabarlarda shu e, e, xitoy sharqiy qism urush axborot bayonachisi quruqliq armiya qo'mondoni shii

kılmışlığı karşı uğurlaştırdık bu manevirini de uçuk dedi. Ve Hıhtay'ın Uruş rayonundaki kısımlarının varlık sürür tedbirlerini kullanıp, ilgilik, hukuki ve zemin bütünlükünü kogdaşkı bel bağlı kallakını bildirip, hayvi körüstü oldu. Körümüz kanı, kançılık bu hayvi. Hıhtay devamlı kumaşında hayvi körüstü bir kere de hemimiz malum. Nancy Pelosi Hanı'nın ziyaret edin, burun Bütün ayağımatkisinin her bir korallarını hemen ekilip, yüzlerce, binlerce armiyesini yutkep, hüddü kirsilem uğurduğun da keypiyat edip, aşını bir hayvi kılıp bir kayıtır alasam da. Ama bir ayalı kişinin kayıtır alamadı yani. Hemimiz gibi alın bir mesele. Ee, Tayvan, Hıhtay'ın tenişlikli, buzgunculuk selişmenin ayıplar. Ve Hıhtay'ın muşu mani bir geriyanda, 71 uğruş ayırı planı, küçük küçük hava aparatını Tayvan hava müdafiye Rayonu'na e, kirgerlikini e, bildirip kilovatıdır. 24 dekabr Abayqı e, Baydenin imzası güş buğan, əşü e, nimidin kin evcə deyətqan bir, e, məşə imzasından kin evcə qan bir vəziyyət. Xoş, yen bir xəbərimiz kəlsək, Amerika, Amerika avan parlamentasında TikTok işiltiş çəkləndi. E, Mövzum TikTok məsələsi mə albetdə bu dünya qutulanmagan dünyanın bir balası olan bir e, bir app demdiq deyənin ki cüslük əxlaqsızlıq bütün dünyanı nəkirgəm buşu yani buzuşun və Xitayğa xidmət qıldığın bevəstə kommunistlərə bir əp ikənlikin uğrun dövlətlər bilən dövlətlərinin hamısı arxa-arxadan çəkləyirdi bunun şunun jumlistiki bir qaddamdı Amerika vazının xəbərdə Amerika Avam Palatasının məmuri işlər bölmədəki əlaqıdır əməllərdən etdi ki, şeyşənbə gündən tərtib barlıq parlament əzadəri və xidmətçilər işilətdiq günlərdə xitoy abditai tik TikTokni ishlatish cheklangan mazkur abn bir qator bexatirlik masalalari sababidan cheklanganligi ta'kidlangandi xabarda amerika Avam palatasi mazkur yangi qoidani yo'ir qo'yishdan ilgari amerikada nurg'un shtat hukumatlari harakat qilib TikTokning hukumat ukd ishlatilishini cheklash to'g'risida bir qator tadbirlarni yo'l qo'ydi Ya'ni hammamizga ma'lum nurg'un shtatlarning qonunlari ayrim boh amerikada ya'ni bir bayden bir axlam hammasni birla buyrug bilan qilmagan hammasi ayrim ayrim majlisida u yerda qarorni e'lon lekin bu hafni ichidiu boshqa shtatlarnimi bu shaklda buningga ergishib tiktokni tokni cheklayoi haqidagi xabar kelyotdi oxirdan berildi butun amerika cheklash uchun harakat qilyoptilar amerikadagi o'n to'qqiz shtat xitoydan amerikaliklarni iz qo'glab tekshirish va aloqador mazmunlarni tekshirish qilmishlaridin ansrab tiktok tok a hukumat organlarida ishtyotgan qisman uskunlardan cheklegan bildirilishicha oldin qapda ma'qullangan bir trillion olti yuz oltmish milliard dollarlik umumiy chiqim qonunledim tik tokfedratsiya boshqarish doirasidagi uskunalarda ishlatishni cheklash balgilamasi bor ekan lohiga prezident jo bayden imzo qo'ygandan keyin qonunga aylandigan avan palata xizmatchilariga yo'llangan uhurda aytilishicha tik tokni uskunasida ishlatgichlar chu'qim o'chirishi shu bu detalni bundan keyin tushirishni cheklindi allaqqaa takidlangan undan boshqa yana amerika parlamentidagi ichki partiya a'zolari jumuriyatlar va demokratlar bular qonun loyihasini o'tirib o'iyib tik tokni butun davlat miqyosida chaklashni talab qilgandi va oxirdaki xabrimizga o'tsak shimoliy karolina e, masalasi yan bir xabrimizga o'tsak shu alohidar bir masala shimoliy karolina hukumatinimi shtat hukumat shtatimi hukumat uskunlarida tik tokni ishlatilishini cheklash to'g'riliq bir qaror ma'qul edi Bu ştatın başlığı, yəni Şimali Karolin ştatı başlığı, Roy Copernicus etdiyi çıxdıqdanı Appt Italia'n TikTok'na Karolin ştatının hökumət üst-könlürdə şikayətçilərə işiltiş əhvallı təqdirilən. Şuyadiki, ə, Lincoln ştatıdakı avanpalata üzvəsi Jason Swain və Guilford ştatıdakı avanpalata üzvəsi John Hardister ə, qatarlıq bu iki ailədən köprüyü TikTok'na şiltişin çəkləş haqqında məktub yazgan. maktubda bu bir davlat bexatarlik masalasi buni chaklashimiz chuqum tiz va kaskin harakat qilish kerak agar sz agar sazgur solliq ma'lumotlar hujumga uchrab qolgan taqdirda shimoliy korolina shtatining iqtisodiy va bexatarlik tahdidi bo'lishi mumkin degan shaklda maktub yozgan hamda hozir abunlarni xitoyniki bu tiktok masalasida shu abunlar salliq ma'lumot maxfiyatligi xato ukurlarni tarqalishi asres sababli 15 ne artık şiddetli ki yukarıdaki e, yukarıdaki haberimizden bedok bu şekilde arkadaş şiddetli ki parti azaları birleşip e, bütünle çekleş hakkında telef sunuatı dendi. Hoş yeni bir haberimiz kesek. Her devletler, Hıhtaylar üçün sınak ve karantin kılıç tedbirlerini yolu koyduğu mavzulu haberimiz. Biz başta Hıhtay'da қанчылік ә, шиддетлік ямырау атқарлықы бұл Қытай вирусының деген тұқ. Әмді әзір әрқайсы төйләтілі Қытай елі екен деген ә, бұл көрі өзінің халықыны қолдаш үшін наеті жетті қадамләні елі батылып. Ә, әмді 2019 ын Қытай вирусының башылыншы үшін бір біраз вирусының башылыншы қайтпақсақ Вухан payda bulup dünyaya yayılgandın tatip insaniyet ki bir <laughs> bala bulup dünya bir bala bulup 3 yıldın köprek vaktim bir <laughs> an altı milyon <laughs> dün köprek insanın ölüşü sebep bir vaba virüs de bu ve hele hem milyonluğun kişilerini yokumlandırıp kilo atılın. Şimdi ben şükürüm üçüncü yıllık da hemen yanvardan başla, birin yan 8. günden başla, bütün çigrasını hiç çıkan, hiçbir virüs tek yok. Hatta virüs, yüzde yüz hıhtay virüs, bu kağıtlıkı eniklandıran bozulur Ne karantin kıldı Karantin mi kılmayayım de? Bunu bayanat et verip, şununla tayarlı kılvatkan bir mezgilde, İtalya, Japonya, Malayşya, Tayvan, Amerika, Engilya, İspanya ve Hindistan, Cenubi Koreya, İsrail, Sırayla, Katarlıq. Hazır kaça, bu başta uch to'rt davlatna unin kundigida qo'shilib mana hozirgacha o'n bir davlat hozir xitoydan kelgan xitoy u yoki xitoydan o'tganlarni xitoydan xitoyga bir kirib o'tgan har qanday bir urani yo'lovchilarni sinoq qilish virus siniq qilish va karantin qilish tadbirini yo'lg qo'yilganligini e'lon qildi 24. to'rtinchi noyabrniki urimchiniki abay dedi buni takror deyishni hojati yo'q bu yamrab ketishliga sababni takrorlashni hojati yo'q admushunday bir mazgilda e'lon qildi italiya bo'lsa xitoydan kelgan yo'lovchilarga chunki har davlat far xli holatda deyotam hozir italiyaning tadbiri bo'lsa barliq yo'lovchilarga xitoydan kelgan majburiy xitoy virusiniqini qo'llanilanligi e'lon qildi qarornin orqisidagi sabab bo'lsa biz kundilik xabarimizda b xitoydan italiyaga kelgan iki a yoovchlarni yerimudugidek bularniki xitoy virusi chiqib qolganligi

yaponiyani xitoyga uchdan va xitoydan kildan aroan safarlarni sonini azaytishni qaror qilish bilan birga juma kundan boshlab ya'ni o'tgan juma kuni shu kun oldidan boshlab xitoydan kelgan barliq yo'lovchilar va xitoyni yaqingi yetti kun ichida ziyorat qilganlardan chuqim virus tekshirishi talab qilindi natijasi musbat chiqqanlarni ahvolig e, qarab turib alomatlari bo'lsa yetti kun kasallik alomati bo'lmasa besh kun karantin qilindi e'lon qildi yaponiya hindistonga o'xshashli xitoydan kelgan yo'lovchilarni sayohatdan ilgari tekshirish talab qilindanliini kasallik alomatlari musbat yoki e, musbat kasallik alomatlari chiqib qolgan yo'lovchilarniki karantin qilinadiganligini e'lon qildi tayvanni birinchi yanvardan boshlab ya'ni bugundan boshlab tayvan o'ttiz birinchi yanvargacha bir oy e, bir sinaq qilishni qaror qildi xitoydan havo yoki dengiz orqali kelgan yo'lovchilarni sinov qilishni majburiy yo'l qo'ydia natijasi musbat chiqqanlarning yolg'iz karantin qilinadiganligini chuqur ayrim ayrim shaklda buni e'lon qildi xitoy tayvan Malayziya bo'lsa xitoydan kelgan sayohatchilarga qo'shimcha ke nazorat qilish va kuzatish tadbirlarini yo'l qo'ydi amerika xitoy chong kelgan barcha sayoyatchilarga ke xitoy virusi sinoq talab qilan e'lon qildi va bir yuqoridalik sahiya amallari xitoy Hıhtay virusining xitoyda tarqalishining tez suratda eshishi yangi nusxalarning paydo bo'lish ehtimolligini kuchaytiryotadi hozir degan shaklda bayonot berdi angliya sahiya ministerligining bayonoti bo'lsa xitoydan kelgan yo'lovchilarni sayohatdan 2 kun burun 48 soat shu davlatga yetib kelishdan 48 soat burunqi tekshirilgan sinov natijasi choqum passiv shaklda chiqishi kerak musbat chiqib qolib qolsa bo'lmaydi deb shaklda e, bayonot berdi angliya va mushu bashinchi yanvardan boshlab angliyaniki bu qarori bashinchi yanvardan boshlab ijro qilindi fransiyami xitoydan kelgan yo'lovchilarga uk e, qirq sakkiz soat burungi tekshirish natijasi e, pasif chiqqan bo'lishi kerakligini bildirdi ispaniya bo'lsa yo'lovchilarga to'liq vaksina amlangan bo'lishi kerak buyorga kelganlarga yoki sinaq pasif bo'lishi kerak degan shaklda bu davlatlarniki o'ziniki

Yada, e, bu e, yerdə barlıq dövlətlərinə sözü qara paqaylı bu vamonun sözüyə barlıq dövlətlərinin yuqum siyasətinin ilim bilnə əsas kılğan halda əsas kılğan tarixində bu şəraitlikini bildirib yuqum siyasəti səvdəyə təsir göstərməsdikə çigara haqqı qan səyahət kapitalı qilish üçün ortaq tərəşib müqəmliğini saxlamaq kerak deyə qayıtdığını yarşar təmilləzəncə iqtisadın əslik kilisi işni qulayır amdimi isən kəldiyən amdi isən kəldim bu nədir Ya, bu qadar numussiz yani xitoydi albatta bunidn boshqisini kutish ortiq bir ish albatta nvbata mutaxassislar xitoydaki vaziyatni iyg'irligini yuqum sonini e'lon qilishni chaklagan xitoyda kundulik yuqumlanguvchi sonini taxminan ikki million deb hisolahda buniga ko'ra diqqat qilishimiz kerak deb a xitoyniki e'lon qilmagan bilan xitoydiki jasad ko'ydirish oridi doktor xallarni jiddiy qutqizish diki normal zic eshishi nurg'un doktor sestralanoi virus ketayotganlig hozir buni қазір. Бұны xabarlarda amerika sog'lomlik o'lcham baholis tadqiqot o'rni ih mini soli ma'lumotiga qaraganda ikki ming yigirma uchinchi yilda xitoyda 1 million адам Қытай virusi sababidan o'lib ketdiu degan shaklda bir анализ e'lon qildi va bir milliord to'rt yuz million nupusli dunyodaki nupusi eng mo'ljallanishicha oltmish protsent aholi xitoy yuqum virus bilan yuqumlid degan shaklda bu nimani tadqiqot o'rnini e, e'lon qilgana bundoq bo'lganda xitoydaki yangi tulqinni virusning yangi variantlarini e, keltirib chiqilishidan jiddiy andisha qilinmoqda analizlarda xitoyni kammiz bilamiz yangi yilni tabriklash usuli nuqtai o'xshamaydi hozir yangi yilga ulguri xi butunlay chegi Ə, pasport verməndib bunu elan qılıb atdı. Günlü xəbərlərimizdə idi. Həm yolunu asanlaşdırıb, yığılıxdıqlar ya başqa dövlətə səyahət qilish, ya özünün ki hər xil Xitaydakı şəhərləri kökləb manğallıq üçün bu həm içib-ətip, burunqudaklam, maşında bir igır-bir dünyanı virusla yox yuqumlandırdıqan bir vəziyyətin şəkillənməsindən andiihdlatasu orqi orqada nur'un davlatlar bundan ko'ra tadbiri olloh saqlasin ishqilib bu nejis virusninky qaytidan dunyoni nariga bo'lsa yomirishida xo'sh yana bir xabrimizga kelsak tayvan majburiy harbiy xizmat muddatini uzartqanligini e'lon qildi mavzui xabarimiz ya'ni shu xitoyni xitoyninki numussizlii sababli irinxon tayvan tarafidan muhim bir qaror xitoy komunisini tahdidi sababli tayvan bo'g'zigi ki, kirgiziston kun sari kaskirlashishiga əsgir argishib majburiy xizmat ya'ni harbiy xizmat o'tash muddatini tayvan to'rt oydan bir yilga chiqarganligini e'lon qildi sayyovani aytishicha zapas harbiy xizmat o'tash mazgildigi mashq mazmuni kengaytirilgan buni ushtida nayizlik qurol uchqichsiz arplan

tayvan mustabidlikka qarshi vaziyatga duch kelgan bir vaqtda mudofbiya iqtidorini kuchaytishi kerak degan shaklda bayonot e'lon qildi u so'z yana tinchliknin osmondan tushib qolmaydiganliqani tinichlikni osmondan tushib qolmaydiganna tayyorlik qilish lozimligini ta'kidlab men tayvanning prezidenti bo'lish suutim bilan tayvanni mudofbiya iqtidorini yaxshilinishiga kafolatlik qilishim kerak dedi tayvan mudabaya davlat mudofaa ministrliginin aqilar nbiri tayvan davlatlikbixatli tadqiqot o'rnining tadqiqotchisi sutarulara tayvan tehimi ko'p harbiy tahdidga duch kelmoqda tug'ilish tə. nisbatini to'vallash masalasimi askar sonining ozyishini keltirib chiqardi shuna majburiy harbiy xizmat o'tash qoidasini kengaytirish zarur degan shaklda so'z qildi xitoy tashqi ishlar ministrligini bayonotchisi bo'lsa bu bayonotning kichilambiyana yugurib chiqib yigirma 28. dekabr

siyoi jatdi bir oldimoqchi bo'ldida bu so'z bilan borliq xitayni o'rtaq irodasi to'sib ol'il bo'lmaydigan tarixiy yuzlinish mish yani biz kang taйvан xalqinin haqqoniyatni чuңкur tushundiк аlloa inimiz jani ii bu mana алdыmoqchi бo'lдi да халq кытап кылып атты тайван hүкметге эмес халыqкты бр деп jumlanin

no parva qilmaydi anliii nurg'un nimalarmizni ko'rib turyatimiz xo'sh yana bir xabarimiz kelakdi cha uyg'urlarni huquqini qug'dishimiz xitoyni bearam qilmoqda mavzuli albatta bu muhim xabarlarnin biri bu xabar davomli holatda nurg'un uyg'urlarimiz turkiyaniki bu e, masallarga bulibi xitoy e, turkiya munosabatlaridagi ba'zi masalalarga sal qara bu degandek har xil o'sak so'zlar yoki u bu narsalar chiqib turadi ba'zi bir ijroatlar turkiyani qilayotgan nimisiga qarab bizga yetarli ko'ngil bo'lmadi degandek buqa yilliq bir xulosa choo buyed bir yil e, bu ikki ming yigirma ikkinchi yil oxirlashish e, haida butun turkiyadagi axborot media sohasidagilarni hammasini taklif qilib bularga ularning nurg'un savollariga javob berdi va bir yil jarayonida tashqi Turkiyaning tashqi siyosatida nimalar bo'lganligini bo'anligni buydaa yigirma to'qqizinchi dekabr anqarada o'tkazilgan bir yig'in bu yerda albatta nurg'un davlatlarning hamma davlat bir yillik tashqi munosabat tashqi siyosatlar gap qilinib kelib turkiya xitoy munosibat kelganda

dunyodaki insonlarni vayron qilishi kerak bo'lgan bir masdan turkiyada har xil iqomat un bilan yashayotganlar sirt byda di xitoy to'xtamay turkiyada yashayotgan va bizning puralirimiz bo'lgan kishilarni o'tkazib berishni talab qilyotdi biz albatta ularni hech qaysisini bermaymiz yani u o'tib bo'lgan nima tdi ba'zida ijtimoiy taratqunlarda masalan turkiyada hukumatni uyg'ur turklarni qayr uy'ularni qayradi degandek bir xəbərlər çıxıb qaldı, bunların hamısı butunla yalan dedim. Çavuşoğlu bu məsələnin ictimai təradüldə su istimal edilməyənlıqını bildirib, təkidləb bizin Uyğur Türklərinin hüquq-huquqlarını xalqara səhnələrdəmi qoğudışımız Xitayını biaram qılıyotdu. Amma bu insanpərverlik məsələsi bu. Birləşmiş Dövlətə Təşkiliatın Hüquq Ali Komissarı Michel Bacheletin ki, xidmətindən ayrılışdan burun elan qılğan tökülat oturdu. albatta u xitoydagi vaqtida ziyorat vaqtida e'lon qilgan uning so'zlari albatta e, butun dunyoni e, bir xil biayram qilgan buni so'zlarikishlan umidsizlantirgan bu bir kuchlik bir nesil, bir narsaniqo'ymai de ammo vazifadan ayrilishdan burun e'lon qilgan narsai o'tdirda ya'ni biz ojiz bo'ib qoldi deyotgan narsaga qarab baqaylik buni qancha kuch ko't d oldimizda o uh, xitoyni barliq dafsandichiliklarni oshkorlab turmoqda biz buni albatta inkos qoltirishimiz kerak degan shaklda so'z qildi minister Çavuşoğlu yana turkiyani faqat uyg'ur turklara munosabat insonparvarlik masalaidaki birlashma xalqarodi har xil birlashma shu xitobnomlarga qatnashqanligini buni ostiga ularni qo'llab kelayotganligini ta'kidladi va turkiyani xitoy bilan ochiq oshkora hamkorlashishni xohlaydian tilaylib <münaqtide> bosh alchimiz ya'ni bejondagi bosh alchimiz tex sharq turkistonga bordi chunki xitoy u yerda to'sqinlik qilib ruxsat qilmayyopti sharq turkistonga berishga agar boradigan ish bo'lsa biz o'zimiz tuzgan programma bo'yicha harakat qilishimiz kerak ya'ni xitoy davomli yolg'on saklarni hozirlab tayyorlabu burndan tutib orib xuddi n qodini nimaga oandk qilibshu hech bir yog'ini ko'rsatmay b bag'ayani ziorat qildirni xudoyim omon deb yo'lisni niyatida xitayham bundan burungi butun voy bakiga o'xshab ketibdi bu lager emas ekan tarbiyalash markazi ekan degan ahmoq muxbirlar setian har xil davlatlarni kinosini hammasini xuddi yitla opirib burnidan yitlab rib qo'a biz bu shaklda berishni nemish qilib odeb unimay

oldu bu, bu hafta işi işte. Demek ki, kadirlik e, bu haftadaki e, muhim haberlerimiz e, bu buladın ibaret idi. Yine yılın birinci gününü e, bu şekilde e, haberler bilen bulduk. Allah ömür bense. Evet ki gündelik haberimizde, hafta ahirdeki haftalık haberlerimizde görüşmek Aman bu gayetler. Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve